Assalomu alaykum, akalar. Sotiladigan Nexia 2 mashinamiz bor. Yili 2009, краска lari toza, chiriganini hisobiga sachilingan, yana bitta sachib qo'yilyapti. Hop. Yurganlari 300 290 ming, 300 mingga yaqinlashib qolgan ekan, akalar. Salon holatlari yaxshi, balonlari ancha yedirilib qolgan ozroq. Salonlari yaxshi, o'rta holatda. Yomon emas. Mana ko'rishlar mumkin. Balonlari lis yo'q bo'libdi salkam, lekin mashina hamma joyi родной. Hop, o'zim shaxsan o'zim tekshirdim. U yerda jicha chiriganiga sepib qo'yilgan. Oldilari butun, orqalari butun, hech qayerda краска bo'lgan yeri yo'q. Mashina tekis, bitta ikkita nima рихтовка joylari bor, ularni qilib qo'yamiz. Keyin go'zal bo'ladi mashinamiz. Mashinani 3000 dan kamiga berib yuboramiz, ozroq beramiz. So'raverasizlar. Keyin bizda kuzov ishlari ham bor. Ustaxonamiz yangiligi uchun через internet ish qilyapmiz, akalar. Ancha muncha bitta ikkita ish qildik. Xudo xohlasa, kelsanglar xizmat ko'rsatamiz. Kelaverasizlar, akalar. Главный kanalga o'tib qarasanglar, ya'ni ustaxona Andijon bo'ylab deb bossanglar, videolarimiz chiqib keladi. Qilgan ishlarimizni ko'rasizlar. Hop, Instagramda ham qo'yyapmiz videolar. Ularni ham ko'raverasizlar, akalar. Краска lari toza, mana shu рихтовка joylari bor. Lekin mashina tiniq holatda, unaqa yomon joyi yo'q. Chiroyli ko'rinishga ega mashinamiz. Bitta jicha ishi bor. Shularni qilamiz. Shu bilan yangi ballonlar taqib qo'yiladi, bozorga tayyorlanadi, xullas. Faralari ham mana tiniq holatda turibdi, sarg'aymagan. Keyin bizda og'ir urilgan, страшный urilgan mashinalarga ham nimamiz bor, sharoitimiz bor. Tortib keltirib, зазор ga qo'yib qo'yaveramiz. 10 yildan beri kuzovchilik qilamiz, xudo xohlasa ishimiz tekis, kelaverasizlar. Даже 12 yil bo'lib qolibdi, akalar.